Bir kun bittasi xato ish qilmoqchi edi. Bunday xatolarning ko'pchiligi harom muhabbat bo'ladi, shunday emasmi? Harom muhabbat nima degan? Shunday degan. Qosho, Allohim sen chetda tur, men bu bilan baxtli bo'laman. Harom muhabbat bu degan. Bu masalaga faqat bir tomondan qaramaylik. Dediki, men sevdim, u sevmadi. Nega bunday bo'lyapti? Men aytdimki, chunki seni boshqasi sevgan, birodarim. Nima deganingiz bu, tushunmadim dedi. Hozir sen bittasini qattiq sevsang, uning sevgisiga tolib bo'lsang, uning ko'ngli esa boshqada bo'lsa, kuching yetsa, uning qalbidan bu sevgini chiqarib tashlarmiding? Chiqarding, to'g'rimi? Allohning ham kuchi yetibdi, chiqargan. Sening qalbing sevilmayajak birini sevayotgandi. Harom bir sevgi istayotgandi. Alloh senga azizlik beribdi. U muhabbatingni men xohlayman debdi. Kuchi yetibdi, yulib olibdi. Ammo so'kib olinarkan biroz joning og'riydi. Chunki amaliyot bu, ruh amaliyoti. Buning tagida yotgan xayrni bilsak edi. Yo bizni muolaja qilmasaydi. Nima bo'lsang bo'l, Allohga beradigan sevgingni o'tkinchi narsalarga berarding. Demakki, biz xato bir narsani sevayotganimizda azoblanayotgan bo'lsak, Allohning u muhabbatimizga